yotoq orasida keldi. Shoyatbek. Nemis akaxonlarda ham eplab bo'lmayapti-yu. Gramofonni ishlating. Hurmatli Germaniyalik akaxonlar, bola dunyoni tervatadi. Urush ekan deb yosh bolalarga o'qit varar beraylik. Omonat dunyoda omon bo'laylik. Biz agar Sweetlabs ishga solsak, uylarda eslab qolasizlar. Sweetlabs ishga solamiz shekilli Shoyatbek. Qani tinchlik bo'laversin, urush bo'lmasin. Yegan saring yegin kelar. Rahmat general degin kelar. Tavba, ilgari Xo'rozxon chet ellik esa yotib olib yalagan ekanmiz-da. Ha, gapirmang. Mana o'zimizniki ham yotib olib yalaga bo'ladi. Adamjon otmaysizmi? O'qimiz tugagan bo'lsa nimani otaman? Ha, molon nima deb qo'yibmiz, molon bilan yopishtiring. Unda bananligimi bu? Ha, o'zi shunaqa, mana solish. Nima turyapsiz? Stol qizim etdi, Adamjon. Chiroyli joylashdi. Eng shirin mevali tayoqchilar, Sweetlabs, farzandlaringiz quvonchi. Sizga Labs, shiringina Sweetlabs. Yala-oramiz. Bitta qandga yotib olayotgansizlar, 4 yil odamni ovora qilib, urush nima qilasizlar, akaxonlar? O'li. Tog'am, shuncha payt Toshkentga yurasiz. Nima o'rgandingiz Toshkentga kelibsiz? Qarab tur. Vo? Ha, tog'am. Ha. Jiyan. Ha. Agar Brusda yaxshi ham o'lib ketgani. Nimaga? Tirik bo'lganda boru, men bilan shu jangga chiqqanda chakib tashardim. Ko'zlari ko'kardi. Ko'zdan ko'kam, mayfon majib qilib qo'yardim. Dabdala qilib tashasiz, ha? Dabdala qilib qo'yardim. Tog'a. Ey, olasizda tog'a. Ha, yangamdan qo'rqasiz-ku. Ey, yangangdan to'g'ri qo'rqaman. Chunki u qora belvoq. Men ko'k belvoqman. Tushundingmi? Menga o'rgatib priyomlardan. Gapni ko'p aytaman, priyomni o'rgan, qara. Oyoqni bunday qilib, mananday bersang, o'sha chalg'ituvchi oyoq bo'ladi. Mana jaqqa beradi. U o'sha uxlayapti. Jiyan qara, shahar chiroyligini, kelganga 30 yil bo'lgan bo'lsa, boq, seni aylantirib yuribman-da. Tog'am? Ana qizchani qarang. Chiroyli ekan? Chiroyli ekan, tog'a, ana shu yoqdi menga. Shuni gaplashib bering, to'g'ri kelsa olaman, tog'a. Uylanasan, to'g'ri? Ha. Keyin Toshkentga bu gaplashib beraman senga. Kechirasiz, yaxshi qiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shu kelishgan, qaddi bas chiroyli, 24-25 yoshdagi tagida mashinasi bor bolaga turmushga chiqarmaysiz. Kimga, sizgami? Albatta menga. Qiz joydami? Yo'q, albatta. Ana ungachi. Bunga chiqqan bo'lardim. Tushunarli. Jiyan. Ha, tog'a nima dedi? Sen yo'qdimi? Yo'q dedi. Yo'q dedi, ha? Nimaga? Bilmayman, bunday qaradi, jiyaningiz menga yo'qma, qoraroq ekan deyapti. Qarayver, senga boshqasini topib, shahar to'la qiz-ku. Mana bugun ana bolam, bo'g'ir sotingni man seni. Ha? Abdulazizjon bolam, mana bugun biza Mashrabjonni sunnat to'yi turibmiz. Ilohim to'y bilan kattagiz bo'lsin. Umr bilan bergan bo'lsin. Nima deding bolam? Labbay dadajon deb qo'ysan. Abdurasul bolam. Hep bereket top bolam. Mana hozir bitta chiroyli musiqalar bo'ladi. Abdurasul barabarni qo'y, ataganni yig'ishtirib chiqasan hammadan operatorlarda, xo'pmi? Zo'r TV boy puli ko'p beradi 3-4 so'm. Qani ilohim yoshlar qo'shaqari baxtli bo'lib, Mashrabjon ham kattagiz bo'lib, yaxshi qo'shanglar kuyov bo'lsin. Baxtli bo'lsin. Allohu akbar. Qani oling usta, qani ket.
to'y bola, bu yoqqa keling bola, qantiri xuroch ketdi qani. Mashrab keling, qani to'y bola. Ha? Bo'lishingizga afsona hamda shukr guruhiga 5 baho. Hammaga rahmat, salomat bo'linglar. Mana shu o'zbegimizning xonadonida har doim yaxshi kunlar bo'lganda, ana shu afsona guruhi kelib xizmat qilaversin. To'g'rimi, Karinaxon, Dilzaxon? Biz oshxonamizda nima gaplar oshxonada? Да, я хотела дополнить к тому, что вообще, когда звучат звуки Карная-Сурная, всегда так радостно на душе, всегда так приятно, и каждый раз... Да, и каждый раз, да, думаешь, что вот где-то праздник, где-то так хорошо, где-то так светло, пусть у каждого, в каждом доме звучит Карная-Сурная, и всегда будет праздник. Har kunimiz to'yda o'tiraysizlar. Albatta, chunki bugun kayfiyat yaxshi qoldi ertalabdan dushanba kuni. Hafta davomida kayfiyatimiz zo'r bo'ladi. Afsona guruhi rahmat, hammalar sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Biz endi oshxonamizga o'tamiz. Mashrabjon, raqs uchun rahmat. Nega qalaysan? Yaxshi, o'zi yaxshi. O'zimsan, ishlaring yaxshimi, bo'ptimi? Charchamayapsanmi? Nima gap? Meni yaxshi ko'rasanmi? Yaxshi ko'raman, Nodir aka. Men birinchisimanmi men? Men sizga 100 marta aytganman, menda birinchisi siz deb. Men sendan birinchi marta so'rayapman. Uzun Rasul aka. Ey, men Nodir akaman, jinni yur bo'pti-da. Bir kunlik 3ta burga bir kal odamning boshini ko'rib qolib, ketdik. Muz ichamiz, deyamish. Hay yor yoring men kelgin yor o'ynaylik. Hay yor yoring men kelgin yor o'ynaylik. Men seni sevgan yoring men kelgin yor o'ynaylik. Men seni sevgan yoring men kelgin yor o'ynaylik. Javjiga chiqdilaring, ha? Olasanlarmi gitara? Nech pul? 9 million. Falish ekan bu gitaring. Boshqa joyga boraman. Jonni, o'zim chalaman. Ko'zlaringizga qora ko'zlarga. Mana 3600 so'mga oldim shu paypoqni. Ey, negirlarga mazza, ey? Ne unaqa bo'lsa aka? Qoraligidan paypoqning ichi teshikligi bilinmaydi-da. Paypoq. Nodir aka, men sizdan ketaman. Nimaga? Chunki siz juda ham qizg'anchsiz. Mana men bergan o'zingiz bor-ku, meni o'zingizga olib qo'ying. Meni unuting, menga boshqa yozmang, xo'p? Хотя бы korobkasini tashlab ket, inson. Bir kunlik bir shakar asal choy qilib ichib, sahr bo'lib qopti, deyamish. Asalbek, ketdami? Yo, nima qilib yuribsan? Nima qilsan? Izlamagan joyimiz qolma. Pajarniga 02 qildik. Voy, mehr ko'zda jiddiy meni qildik. Nima qilib yuribsan? Men o'zingga telefon qilmaysizmi aka? Senga qilmadikmi? Yo'q. Oxirgi marta mo'rtga qilgan ekanman. Boring aka. Ey, alo. Muzxonami?
Bir eshak qishloqdan shaharga kelib, o'zidan zebra yasayapti. Diyamush. Dada, qachon meni uylantirasiz? Qani bu yoqgacha? Hali o'zim uylanganim yo'q. Dada! Mashrab aka? Ha? Bu kim? Bu yangi shofer oldi. Nimaga? O'zim ichib hayda olmayapman. Buchi. Bu ichsa ham bor, zo'rg'a deyapti. Bor. Nersa vaqti? Nersa? Sen ketdi gap. Yana bir bor assalomu alaykum. Eslatib o'tamiz. Ko'rsatuvimiz homiysi dadam. Qishloqdan kelganingizga 4 yil bo'ldimi? Onangizni sog'indingizmi? Bizni ko'rsatuvimizni kuzatishda davom eting. Bizni ko'rsatuvimizdan so'ng bu mening onam ko'rsatuvi efirga uzatiladi. Sog' bo'linglar. Hozir mana senga o'shakak. Asvo, mana senga o'shakak. Kir uyatadi. Mana senga o'shakak. Kirlar deyapti. Xotin ichib uxlab qoldi. Mana senga o'shakak. Voy, kirdi. Nabarat moy qolsa. Voy, o'g'ilchani. Bu kirgan aqladi. Kiyman yo'q. Tinchmisan o'g'lim? Charchamaysan? Hammamizni to'yga yetkaz. Yey. Mana, to'yga. Sher. Boqqa kirsam mayli. Mayli. Gullar tersam mayli. Mayli. Mana shu taklifnomani amakimga bersam maylimi? Otang zo'r bo'ladi. Onang zo'r. Mana qasda lizingga mana qishloqlarda o'ynamaga o'yinlarni mana qasda o'ynab olaman. Lekin bu to'y o'ta kuchli to'y. Albatta. Seni to'yingga borib o'tish orzuyim. Onang yaxshi. Erta shunday hovlilar supuradi. Dadang birovga ziyon tegma. Shunday bor to'y. Shunday yor sadosi keladi. To'ylarmi bor? Mana shunaqasi o'yina. To'yda qizil voqealar bo'ladi. To'yda xotin chiqib turib bolasini tabriklayapti. Seni yemay yedirdik. ichmay ichtirdik. Chekmay chektirdik deyordik. Endi to'yda adashuv bo'ladi. Har xil xayolni buni qara, mana qara. Bo'pti, abisatini bor. Qara o'g'lim, shunday maktabga borganingdan keyin assalomu alaykum. Ustozing shunday she'rlarni aytib berasan, o'g'lim. Bo'pti. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Siz bu o'g'limmi? O'g'lim, Dadam. Hech qayerimiz to'g'ri kelmaydi. O'g'lingizmi rostdan? bo'yi qara baho deb, ha? Mana komandirovkada yurgansiz-da. Ha, mayli. Rostdan o'g'lingizmi? Nima? O'g'lingizga Sen-ku nima o'ylayapsan? hammamiz to'yga yetkazsin. To'y. O'g'lim, to'y. Zirafata. Attaga tayanakata. To'ylarmi bor? Seni o'ylaganda. Jim seni o'ylaganda. Dadasini so'z chaqiramiz. Chiqib turib bolam. Bolam senga baxtliman. Qo'shganimni qo'shiqir. Kelin, sizga ham xudo tizimsizlar, charchamayapsizlar. Yaxshimisizlar? Hamma nozim etib hoptiringlar deyman. Olim. Nay, keyin otasiga so'zni bergandan keyin. Ota bola bir xil ekan. Ne xil akalar? Qo'y akalar. To'yga borib qilaylik shu ishlarni. Ha? To'yxonaga borma, to'yxonaga. Almani yo'q yigitma. Lafzi halol yorim bor. Hey, lafzi halol. Qara. Men chiqqanim ekan, men chiqqanim ekan. So'z navbatini endi mana Mashirajonga beramiz. Qara gapirsa. Kelib. Assalomu alaykum aziz. Sen paytda hayajon bilan turibsan. Gapirmay turadi do'xonjon. Assalomu alaykum. Uzoq yaqindan hormay, tonmay kelgan mehmonlar deyman. Vo, deb qarsak menga bo'ladi. Joyimda turibman, yo'qdir. Sekin mikrofon menga berib qo'ysan. Men mana bitta olaman-da. Rahmat, aziz mehmonlar, xush kelibsizlar deyman. Ashpayda sen dadamga gapirib qo'shilamiz deb bersandim. Qo'shganimlar, qo'shiqlarlar kiyovli baxtliamiz. Dadam gapiga qo'shilamiz. O'g'lim, 147, 148, 149, 150. ana 150 ta bo'lgan to'y. Bolam, o'tiralik. Birga boramiz to'yga. 150 ta bo'ldik mana. To'ramizmi 150 ta bo'ldi. Sen uylanmaysan, qanaqasiga to'yga boramiz? Men to'y emas u. Hozir oyda 3 ta taklifnoma topib oldim yerdan. Qarang, kim nechida ekan? 13:00, ha? Ha, 13:00. Mana ertaga kimdir borish kerakmi? 150 ta bo'lib qoldi o'zi. Yana 146 tadan o'tib ketmasin deb topib keldim. Yana bir topdim yerdan. Boshqasiga yana bir boraveramiz. Tardimcha bayaqmat. Men Ashpayda to'yda alkash bo'ladi-da. Alkashga kelgandan keyin to'ylar